Neftçi muxlisi emasmisiz? Keling aka, neftçidan o'yin haqida qanaqa ma'lumot etasiz? 16 yil. Nafotki Farg'onada futbolga qiziqadigan odam o'zi bo'lmasa. Neftchigachi? Yo'q, eshitmaganman ham ba'zi. Neftchidami? Lekin Namanganda muxlislar ko'p. Sizlar uchun tayyorlashda davom etyapmiz. Futbolga qiziqasizmi? Yo'q. Futbolga qiziqmaysizmi? Neftchi muxlisi emasmisiz? Ha? Nasa? Nasa? Fikrlaymiz. O'zbekistonda qaysi klubga muxlisiz? Okeler, kaçıştı okelerden beri bir opkeçişke hareket kılamız. Ronaldo'yu yeni işte. Nabahor'ge? Nabahor muhlisler yani Farg'onada toplumsuz. Assalamu alaikum Sport News YouTube kanalı abunatçıları ve kuzatıcıları. Bugün biz aynen Farg'ona velayeti'ye. Farg'ona velayeti'de biz Neftchi futbol klubunun muhlislerini kay derecede büyülge 2024 yılı mavsum için Neftchi'den kanaka g'alabalar kutayotganini ve Neftchidan qanday darajali o'yin kutayotganligi haqida ma'lumotlar olamiz ve fikrlarni o'rganib chiqishga harakat qilamiz. Albatta sizlar bilan birgalikda. Kuzatishda davom eting. Bugun biz aynan Al Farg'oniy bog'idagi Neftchini muxlislari haqida ma'lumot yig'ishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Okalar, bir minutga o'qitdingmi? Futbol muxlisimisiz, aka? Assalomu alaykum. Neftchini muxlisi emasmisiz? Keling, aka, Neftchidan o'yin haqida qanaqa ma'lumot edingiz? No fuck. Futbolga qiziqmaysizmi? Nafotki Farg'onada futbolga qiziqadigan odam o'zi bo'lmasa. Albatta Farg'onada ham futbol muxlislari bor deb o'ylaymiz. Assalomu alaykum. Okalar mumkinmi? No camera. Futbol masalasi bo'yicha. Neftchi haqida fikr bildira olasizmi? Al Farg'oniy bog'ida aynan futbolga ixlosmand insonlarni topish qiyin bo'lyapti, lekin harakat qilamiz. Neftchi futbol klubi uchun qay darajada muxlislar bu yil 2024-yilgi mavsumda Neftchidan qanaqangi o'yinlar kutayotgani haqida ma'lumot yetkazishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Oka, yaxshimisiz? Futbolga qiziqasizmi? Yo'q. Futbolga qiziqmaysizmi? Neftchi muxlisi emasmisiz? Yo'q. Ha? Neftchi muxlisi O'zbekistonda qaysi futbol klubiga muxlislik qilgan bo'lardingiz? Muxlismisiz? O'zbekistonda bo'lganda, Neftchiga bo'lardim, aytaman. Neftchiga bo'lardingiz? Farg'onadan, sayna Neftchiga bo'lasiz. Nima uchun futbolga qiziqmaysiz? Yo'q, futbol ko'rmayman aka. Futbol ko'rmaysizmi? Yo'q. Lekin Namanganda muxlislar ko'p. To'g'risini aytsam, men Farg'onada futbol muxlislarini juda ham ko'p kutgandim, lekin sizlar aka. Assalomu alaykum. Mumkin bo'lsa, chatamasam. Futbolga qiziqasizmi? Ha, o'zingiz. O'zingiz qiziqasizmi? Ha, O'zbekistonda qaysi futbol klubiga muxlissiz? Nasaf. Nasaf? Nasaf. Bizning sport news YouTube kanalimizga Nasafni muxlis ekanlar, aynan biz Farg'onaga kelib turib muxlislar sonini o'rganmoqchi edik. Neftchi yoki Nasafni. Siz Nasafni muxlissiz demak. Ha. Bu yil Nasafdan qanaqa o'ylab kutyapsiz? Endi Nasafni muxlisman, lekin o'yinlarini polni ko'rib olmayman. Yevropa klublaridachi? Real Madrid. Real Madrid? Ronaldo yoki Messi? Ronaldo, albatta. Sog' bo'l. Charchamay. Farg'onada ham futbolga ixlosmand insonlar bor ekan, demak bulardan ham qiziqarli video olsa bo'ladi va chiroyli kontent qilib ketsa bo'ladi. Albatta futbol muxlislari ko'p deb o'ylaymiz, chunki biz aynan sport YouTube kanalimizga tayyorlayotgan ushbu kontentimiz birinchi bo'lganligi uchun va futbol muxlislariga chiroyli bundan keyinda yaxshi videolar yetkazib berishga harakat qilamiz. Aynan. Salom. Futbolga qiziqasizmi yoki? Mana. Futbolga? Ha. Ha? Yo'q. Qaysi klubga muxlissiz O'zbekistonda? Okalarni ko'rsatib o'ringlar. Keling, oke. Instagramga qo'yasizmi? Yo, YouTubega, oke bizga. Ha. Aynan Neftchini o'rgangani keluvdi. Neftchini muxlisi bormi ekan deb Farg'onaga? Ha? San'atga qiziqasiz? Ijodga omad. Okalar futbolga qiziqasizlarmi? Assalomu alaykum. Salpa. Salpa. Keling, o'qib fikrlaymiz. O'zbekistonda qaysi klubga muxlissiz? O'zbekiston Paxtakor. Paxtakor, sizchi? Bunyodkor. Bunyodkor? Neftchigachi? No. Eshitmaganman ham ba'zi. No, no, no. Nafotki o'z Farg'onadansiz-ku. Farg'onali emasman. Qo'qonli? Yo'q, yo'q. Qayerdansizlar? Buxorodan. Yevropa klublaridan qaysi klublar? Liverpool. Liverpool sizniki. Ronaldo yoki Messi? Messi. Sanu, Salah. Salah sizniki? Messi. Maladets, gapi. Farg'onadan masakanlar, lekin aynan Paxtakor va Bunyodkor muxlislarini ham uchratdik. O'zbekistonda ancha klublarga ishtiyoq katta. Salomlar, futbolga qiziqasizmi? Yo'q. Alaykum assalom. Yo'q. O'zbekistondagi futbol muxlislik qilish kerak bo'lsa, qaysi jamoa muxlislik qilardingiz? O'zbekistonda shu Neftchiga. Neftchiga? Aladingiz.
Avrupa kulüplerden mi seç? Avrupa kulüplerden Real Madrid. Real Madrid. Ronaldo öyle Messi. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'nun muhlislerini kopayı bari yaptı. Biz doğrusu yap. Neftçi. Farganı'da aynı Alfargani bağlı yürgenimizde Neftçi futbol kulübü hakkında kopra malumat bilgi bölümümüzde gendik. Ama lakin bu yerde haklı fikirlerini eşliyemiz. Uşa paktikar muhlisiyen bunyatkar Nasaf muhlislerini koruyemiz. Onlarla düşkileyemiz. Az yana adamlarla bağlanışa hareket kılamız ve sizlere kızgarlı tarzı kontentimizi yetkisi verişe hareket kılamız. Okeler, koçta okelerden bari bir hop geçişe hareket kılamız. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Sizler futbol muhlisimiz var okey? Futbolu kızgaslar mı? Siz ki? Futbolga kızıkmıyım, golürşke kızıkmıyım. Golürşke kızıkmıyım. Ayı Özbekistan'da kaçtır camoğa muhlislik kılış kere bulsa, kaçtır camoğa muhlislik kılardınız? Oğrum ama da öyle görüşüm kere. Nege? Tamam, Özbekistan'ı kızıkmıyım. Ha? Özbekistan. Özbekistan'ı kızıkmıyım yaptı? Yo, Özbekistan kulüplerden kaçtır camoğa muhlislik kılardınız bulardınız? Paktikor, Nasaf, Neftçi, Bunyatkor. Neftçi. Neftçi? Eğer Avrupa kulüplerinden kaçsa bir gelir muhlisli kısa kaçsa bir gelir muhlisli kılarız. Barsa ya? Liverpool. Hayır? Liverpool. Liverpool. Siz? Ha? Ronaldo ile Messi. Salah. Salah. Salah iki de böldü. Ronaldo ile Messi. Messi geldi gene. Ne kanaka Salah de koyu vay. Messi. Nage? Çoğru şu. Mısır mı? Bunun ağzını neye koyarsın Messi? Abi YouTube'ke okey. Ronaldo yok ki Messi. Salah. Aynen. Ha? Ronaldo. Ronaldo. Ahmet okey. Sağ olun. Böyle kızgaslan bol. Ne işte? Hani ha şu bolla olayla. Selam aleyküm. Aleyküm asla. Böyle kızgaslan. Ha? Kaç cam oyun muhlisli Özbekistan'da? Özbekistan'da mı? Özbekistan kulüplerden kaç sıfır gel? Muhlisli falan bol olayla. Paktekor. Paktekor. Paktekor gel. Avrupa kulüplerde. Avrupa. Endi har xilda. Aynan bitta. Bitta. Kimlar ham uchun qiziqarli bo'lgan Real Barsa bo'lganda qaysi biri? Real, Real. Real? Barsa. Ronaldo yoki Messi? Messi. Ronaldo o'yin ishni. Qana kanalaki? Sport News YouTube'da. Okeylar futbolga qiziqasizlar? Yo'q. Futbolga qiziqmisizlar? Sizlar ham blogi. Kontent tayyorlayapsizlar. Yo'q, Instagram chiroy. Instagram. Agar O'zbekistonda futbol klubidan birortasi muxlislik qilish kerak bo'lsa, qaysi biri muxlislik qilar deylar? O'zimga. O'zbekiston. Ha? Yevropa klublarida. Real yoki Barsa? Real, aka. Real. Real. Ronaldo yoki Messi? Ronaldo. Ronaldo. Mallada, sog' bo'linglar, bo'ldi. Charchamanglar. Hurmatli obunachilar va kuzatuvchilar ko'rib turganingizlarda, ayni damda Farg'ona Al-Farg'oniy bog'ida biz muxlislar bilan o'tkazgan so'rovnomamizni ko'rdinglar. Aynan Neftchiga biz ko'proq ovoz yig'amizni bo'ylagandik, ammo lekin Neftchi klubiga muxlislar topolmadik. Kam, lekin O'zbekistonda hamma klublarga muxlislar topdik. Aynan Bunyodkor, Nasaf, Paxtakor va boshqa jamoalarga ham. Ushbu video rolikni qo'yganimizdan keyin aynan biz Ertingdan Andijon, undan keyin esa Navbahor, ya'ni Namangandan video rolik tayyorlaymiz va sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Al-Farg'oniy bog'idamiz ayni vaqtda ukalarimiz bilan, ijodkor ukalarimiz bilan ular bilan birgalikda mana shu videoni kun sovuq bo'lishiga qaramasdan sizlar uchun tayyorlashda davom etyapmiz. Assalomu alaykum. Okey, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Futbolga qiziqasizmi? Ha? O'zbekistondan qaysi klubga muxlissiz? Biz Sport News kanalidanmiz, ha? Neftchiga. Neftchiga. 2024-yil Neftchidan qanaqa o'yin kutyapsiz? Xudolasa Osiyo bilan ligasi chiqishim kutyapti. Kechagi o'yinni ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. 2-1 yutdi Sog'diyona. Sog'diyona 2-1 hisobda yutdi. Yangi o'yinchi. Debyut o'yinida 2 ta gol urdi. 2 ta gol urdi. Yevropa klublaridan qaysi jamoaga muxlissiz? Realga. Realga. Ronaldo yoki Messi? Men ikkovini tanlamayman, lekin Klub Dozi muxlislik qilaman. Rahmat, sog' bo'ling. Charchamay, Neftchiga omad. Bolalar futbolga qiziqasizlar? Kelinglar. Shu bolalarning ham fikrini o'rganaylik, chunki Neftchini muxlislari bormi ekan? Assalomu alaykum. O'zbekistonda qaysi futbol klubiga muxlislar? O'zbekistondan. O'zbekistondan Navbahorga. Navbahorga? Navbahor muxlislari ham Farg'onada topildi. Siz?
O'zbek futbol ko'rmayman. O'zbek futbolini ko'rmaysan. Aprelda Yevropa klublaridan qaysi klubga jamoa muxlisisiz? Manchester City. Manchester City. Manchester City qachon o'yin o'tkazadi? Qaysi o'yin? Oxirgi o'yini qachon? Hali ko'rgan. Hali ko'rmaysiz. Yevropa klublaridan Real Madrid. Yevropa klublaridan Real Madridda. Ronaldo yoki Messi? Ronaldo. Messi. Messi. Sog' bo'linglar. Charchamanglar. Jamoalaringga omad. Hurmatli sport news YouTube kanali obunachilari va kuzatuvchilari ko'rib turganingizdek, aynan Al Farg'oniy bog'ida o'tkazgan so'rovnomamiz bo'yicha neftchi va bunyodkor Nasaf paxtakor muxlislari topildi va biz sizlarga ushbu video roligini bugun yetkazib beramiz va qolgan videolarni qolgan viloyatlardan albatta sizlarga chiroyli tarzda kontent qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Sport news YouTube kanalidan uzoqlashmanglar, biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz.